بسم الله الرحمن الرحيم. Akalar sizlar suratga olib biriga qo'yibsizlar, videoga olib qo'yibsizlar, shu kishining roziligi bo'lmasa harom ish qilyapsizlar. Mana hozir ommaviy axborot vositalarining imkoniyati juda keng bo'lib ketgan. Avval bitta telekompaniya bo'lsa, bir mamlakatda boring bir 5 ta telekompaniya bo'lardi. Shu har bitta telekompaniyani boringki bir 10 tadan kamerasi bor edi. Demak, 5 ta telekompaniyani 10 tadan kamerasi bo'lsa, butun davlatda 50 ta kamera bo'lardi. Hozir nechta kamera bor? Odamlarning qo'lida cho'ntagida 2 tadan kamera bor. Ya'ni sodir bo'lgan voqeani bir pasta syomka qiladi, vilojit nada deydi, shart qo'yadi. Ha? Shu musibat oldi, bilasizlarmi? Musibat oldi. Uxlayotgan joyini olib qo'yibdi. Olish kerak bo'lmagan joyini olib qo'yibdi. Akalar, sizlar suratga olib biriga qo'yibsizlar, videoga olib qo'yibsizlar, shu kishining roziligi bo'lmasa harom ish qilyapsizlar. Haqqingiz yo'qda, haqqi yo'qda sizdan so'ramadi. Sizlar nima qilyapsizlar? Uxlayotgan joyda olib turib qo'yib yuboryapsizlar. To'g'ri aytayapmanmi? Hozirgi kunda biror bir hodisa voqea bo'lsa, bir pasta butun dunyoga tarqab ketyapti. Dunyo bir kichkina qishloq emas, bir mahallaga o'xshab qoldimi-da? Bu ish bo'lgandan keyin hamma tahlil qiladi. Nima uchun bunday bo'ldi? Bunday bo'ldi. Fikrlar bildiriladi. Unday bo'lsa bunday bo'lardi, bunday qilsa bunday. Wa asbagha alaykum ni'amahu zohiratan va batina. Va sizlarga barcha zohiriy va botiniy ne'matlar komil qilib berdi. Ne'matlar bor birodarlar ustimizda. Zohir ko'rinib turganlar bor, ne'matlar bor, botin ko'rinmaydi. Zohiriy ne'matlarni birod mindaydi. Bo'lib sodir bo'lgan bir voqeani tushunish, anglash qiyin emas, ammo nima uchun shunaqa bo'lganligini bilishlik qiyin. Qaytaraymiz. Sodir bo'lgan voqea hodisani tushunish, anglash, xabardor bo'lishlik qiyin emas. Xabarni bir pasda yetkazishyapti bizga. Ammo nimaga shunaqa bo'lganligini bilishlik qiyin. Agar nimaga shunaqa bo'lganligini bilsangiz, shu yomon voqeani takrorlanmasligiga siz nima qilasiz, sababini qilasiz. Mufassillar aytishadi, ko'rinib turgan ne'matlar bu sog'lik, moli davlat, farzandlar, boshpana. Shunarlik. Endi ko'rinmay turgan ne'matlar esa-chi? Botiniy ne'matlar-chi? Botiniy ne'matlar bu musibatlar. Musibat ne'mat deyilyapti. Parvardigor boshimga musibat solmagin deb duo qilamiz. To'g'rimi? Musibatdan panoh tilaymiz. Lekin musibat kelaveradi. Shu musibatning nima ekanligini tushunsa, mu'min banda hatto musibatida ham xayriyatga ega bo'ladi. Mana ko'rib chiqamiz. Bu musibatlar qanday qilib ne'mat bo'ladi bizga? Inson ijobiy narsalarni yaxshi ko'radi. Salomat bo'lishini, boy badalat bo'lishini, muammolarda yo'q bo'lishini yaxshi ko'radi. Ammo faqir bo'lishni yomon ko'radi. Farzandsizlikdan alamlanadi. Mu'min banda zohiriy ne'matlarni anglab ko'rganidek, bilganidek, botiniy ne'matlarni ham anglashligi kerak. Qanday qilib anglaydi? Qanday qilib botiniy ne'matlarni anglaydi? Ko'rgandan keyin bir ish bo'lib bo'lganidan keyin u xabarni tekshirib qo'yishlik bir pasli. Eshitdinglar, mana qilib bo'pti, eshitdik. Undan-bundan so'radingiz, guvohlik o'tishdi. Ha, bo'ldi, tushundim, demak, bo'pti. Xabarni aniqlashlik oson, ammo nima uchun shunday bo'lganligini bilishlik qiyin bo'ladi. Mo'min odamda qo'lida huzurida kitobi sunnat bor. Va mana shu kitobi sunnatni bergan ilmi ma'rifati nuri bilan bo'lgan ishlarni tahlil qila oladi. Misol shuki, mashinangiz yurib ketyapsiz, yog' ozayib ketdi-da, qizil chiroq yonib qoldi. Ya'ni xabarni ko'rdingiz, aniq ravshan. Chiroq yonib qoldi. Nimaga yonganini bilmaysiz. Ketaverasiz. Keyin nima bo'ladi? Motor stug beradi, ushab qoladi. Katta chiqimga tushasiz, safaringizdan qolasiz, maqsadingizga yeta olmaysiz. Demak, bu chiroq yonganini ko'rishlik bitta narsa,
Nima uchun yonganligini bilishlik ikkinchi narsa. Ana shu hayotimizda bo'layotgan musibatlarda qizil chiroq deb qarasak, nima uchun bo'lganligini bilsak, motorimiz tug'ib bermaydi. Fikrni tushundinglarmi? Biz ustimizga kelgan shiddat, makruh va mashaqqatli ish bu qizil chiroq. Qattadir xato ketdik, shu narsa bizga belgi bo'ldi. Ha, yonib qopti deb ketavermaydi. Nimaga bunaqa bo'ldi deb turib tahlil qiladi. Mo'minni boshqalardan farqi shunda. Kitobi sunnatni nuri bilan mana shu ishlarni sababini hikmatini anglaydi. Shuning uchun aytiladiki, bir kishining ustiga musibat kelsa, shu musibat shu odamga dars bo'lmagan bo'lsa, bu odamning bu holati boyagi musibatdan ko'ra yomonroq musibat. Shunali yo'lda bir marta qoqildi. Shu qoqilishi dars bo'lmadimi? Demak, bu odamning musibati shunday kattaki, bu qoqilish narsa